Assalomu alaykum. Efirda hafta ichida informatsion dasturi studiyada Egamnazar Abdulboqiyev. Yaqin daqiqalar ichida hafta davomida Toshkent kimyo texnologiya institutida bo'lib o'tgan voqea va hodisalar tafsilotlari bilan tanishtirib o'taman. Noorganik moddalar kimyoviy texnologiyasi fakultetida 2-bosqich talabalari bilan oliy ta'lim tizimida korrupsiyaga qarshi kurashish yo'nalishlari mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. GIS Markaziy Osiyoda iqtisodiyotning o'sish tarmoqlari uchun professional ta'lim loyihasining oziq-ovqat texnologiyalari sohasida kooperativ oliy ta'limning institutsional shakllarini yaratish mavzusida ochiq dars bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya instituti informatika avtomatlashtirish va boshqaruv kafedrasida neft, gaz va oziq-ovqat sanoati texnologik jarayonlarini modellashtirish va optimal boshqarishning zamonaviy holati istiqbollari mavzusida respublika ilmiy texnikaviy konferensiya bo'lib o'tdi. Ispaniyaning Cantabria universiteti professori Marcos Falanza muhandislik grafikasi va mexanika asoslari kafedrasi talabalariga reja asosida ochiq dars o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya instituti hamda intellektual mulk agentligi ishtirokida seminar bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya institutida favqulodda vaziyatlar bo'yicha seminar anjumani bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya instituti institut doktorantlari va kafedradan ilmiy tadqiqot ishlariga mas'ul professor-o'qituvchilar uchun seminar trening tashkil etildi. Toshkent kimyo texnologiya instituti tomonidan 2023 yil 12 aprel kuni tashkil etilgan Ekamp.uz Yevropa ittifoqi tomonidan moliyalashtirilgan loyihasining boshqaruv guruhlari a'zolari yig'ilishi bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya institutida yoshlar orasida giyohvandlik vositalari, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalarning noqonuniy aylanishini va suiiste'molini oldini olish hamda unga qarshi kurashish mavzusida tezkor profilaktik tadbir bo'lib o'tdi. Toshkent kimyo texnologiya institutida institut mehnat jamoasining konferensiyasi bo'lib o'tdi. Ilg'or texnologiyalar markazida Ekampus Yevropa ittifoqi tomonidan moliyalashtirilgan loyiha boshqaruv guruhi a'zolarining navbatdagi uchrashuvi bo'lib o'tdi. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligida Yevropa ittifoqi bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan oziq-ovqat fanlari va texnologiyalari sohasidagi O'zbekiston olimlari uchun Ekampus Yevropa jahon iqtidorlari yig'ilishi loyihasining ilk uchrashuvi bo'lib o'tdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.